Yasmina, sizni ichingizda nima bor? Osh bor. Sho'rva bor. Manta bor. Osh, sho'rva, mantilarni yeb keldingizmi? Muhammad Davronboy, sizni ichingizda nima bor? Mikrofon. Mikrofondan tashqari ichingizda nima bor? Mayki. Barakalla. Oyingiz aldoqchi ekanlarda. Bir kunacha mana men doktorga ketmasam ketmagan deganlar deydi, to'yga ketganlar. Nima qilganlar to'yda? To'ydam, o'rta kenayim bilan araqsga tushganlar. Kelganlardan keyin nima qildingiz? Kelganlardan keyin anaqa mazda to'yda tushganingizni ko'rdim, rasmingizni dedim. Yo, Sardor, qoqa nima degani? Qoqa? Qoqa? Tuxum? Tuxum, tuxum, tuxum. Esladim, esladim, esladim. Turshak nima? Turshak? Turshak-ku? Qorbobolar, soqolingiz qani? Meni. Oy, oy, soqol bo'lmayman. Nimaga taqmadinglar soqolinglar? Buni vodor ichib qo'yamiz, suv deysizmi? Xo'p, kimlaringizni qayerdan oldinglar? Sen o'zing berdingiz-ku? Qatar-qatar. Zuman. O'zing sen tushun. Otabek, Olimjon, odamlar nimaga mehmonga keladi? Bilmayman, mehmon keladi. Ay, bo'laman. Nimaga mehmon qiladi bir-birini? Uyda ovqat yo'qmi? Ha, may go'lbarsmi? Yo'lbarssiz, qorbobosiz-ku? Qorbobosimda ham yo'lbars bo'lish kerak. Ananada yo'lbars deb chaqiradi. Yerda uxlaman. Moy, besimni moy olib keldim. Uyiz, uyizni olib keldim. Moy olib keldi. Urizorda, tamatmay. Moy olib keldingizmi Urizorda? Voy, moy olib keldim, mashinam bo'y, mashinam tuzatishga. Qomar Urizorda olib keldim. 10 mana 10. 10000 beryapsiz menga. Menda 6000 bor, lekin uyimda topchakka. O'rtoq qizim pulini berib turingmi? Mikrofon yo'q. Menda 1000 dollar bor, Otabek. Mana. Rahmat. Mən voy tapıb qana. Bu sində ham gəldi. Bu yox. Kimə pulu köp? Adalanı pulu köp, oyalanı pulu köp, dadalanı pulu köp. Opa. Oyalanı pulu kan boladı çünki oyalışlar mıydı ku dedi dedi. Oy doğu, ola islaqlı tuvaletlik ayılan pul kop boladı. Likanda bul belgandan kim kop boladı ya? Mizuto, kalesine, kalesine. Yüleri yaş davrine kilu. Mekir bu sizi kundemez, mekir kundem. Ro'z Muhammad, qilich bilan nimalar qilsa bo'ladi? Qilich bilan anubel akrobatik qilsa bo'ladi. Qilich bilan nima qiladi? Qilich. Qilich bilan o'ynamaydi. Qilich bilan ochadi, yopadi, kinani uchiga kirsa bo'ladi. Suhrob, qaysi qushlarni yomon ko'rasiz? Qora. Eting. Qora qushlarni yomon ko'raman. Nimaga? Meni yeb qo'ysa. Bitta ko'zga olib kelaman, pichoq. Yomon achiq vazelinni sachishlatib oldim, shunga ko'zim olibotdi. Ayangiz nimaga achiq bodringni sizni ko'zingizga sachratib yubordilar? Achiq.
Ishlaganda ya sachradimi? Ko'zingiz og'rib qoldimi shundan keyin? Keyin yig'ladim. Keyin yig'ladim, keyin yig'lamay qoldim.